Ana shunday ulug' oyda turib biz birodarlar g'animat bilaylik. Chunki azizlar, qabrda TikTok yo'q, qabrda WhatsApp yo'q, Instagram yo'q, Facebook yo'q, Telegram yo'q, nimasi yo'q yana, Wi-Fi yo'q. Ammo qabrda anis bo'ladi, uns, ulfat bo'lishi mumkin. Qabrda bizga munis bo'ladigan narsa Qur'on bo'ladi. Shuning uchun Qur'onni ko'proq o'qishimiz kerak. Qur'oni Karimni o'qishni qobiliyatini berib Alloh taolo bu ummatni farishtalardan afzal qildi. Chunki farishtalar Qur'on tilovat qila olmaydi. Faqat istisnolardan tashqari, Jabroil alayhissalomdan masalan, farishtalar buni musulmonlardan eshitishni yaxshi ko'radilar. Shuning uchun Qur'on o'qilganda tushadigan farishtalarning nomini Sakina farishtalar deyiladi. Ha, azizlar, Qur'on o'qish qobiliyati bilan biz farishtalardan afzal qilinganmiz. Shu qobiliyat bo'yicha Alloh taolo insoniyatni, bu ummatni Qur'on o'qish qobiliyatini ularga berib, farishtalardan afzal qilib qo'ygan. Qur'on o'qish karomatdir, ya'ni karimatdir, ya'ni ikromiyatdir. Qur'on o'qishga harakat qilishimiz va hammamiz Qur'on o'qishni boshlashimiz kerak. Qur'on oyida turibmiz chunki. Sha'vondan boshlandi bu narsa. Inshaalloh Karim Ramazon oyi bilan bu narsa davom etadi.